Boshlanishi. Hozircha zo'r. Hozirchami? Ilyosdan. Out Ilyosdan. Sarvar Saidakbarga oshirmoqchi outdan. Saidakbarga oshirdi Sarvar. To'p yo'q bana. To'p Blar qo'lida. To'p 7 A. 7 A. A. 7 A. A. Avval yetadi deb keyin 7 A. Bolalar. Aldab ketishdi va out bo'ldi shekilli va ikkita shtraf. Yo'lda kim bor ekan? Murodjon bor ekan. Qaytarishdi. To'p Blar qo'lida. Sardor ularni aldab o'tdi. Sarvar 1-2. Xavfli vaziyat. Himoyachi qaytardi. Yarim himoya hujumni boshlamoqda. Kim, Umidmi? Behruz. O, Umid. Shoh Muhammad Umidjondan olib qo'ydi va Varatali to'pni ushladi. Varatali to'pni Sarvarga oshirdi va to'p olib ketdi. Umidjonda. Saidakbar to'pni qaytardi. Murodjon tomonga ketdi, ammo Murodjon aldanib qoldi, afsuski. To'p Behruzga oshirildi va Sarvarni bittada aldab o'tdi. Afsuski. Umidjon bilan kombinatsiya qilishdi. Hozir to'p outga chiqarilib tashlandi. Da. To'p qayerga ketganini hech kim bilmayapti. Yo to'p o'g'li. Outdan Biz ekanimizni bilin. ketdi va to'p Shohjahon qo'lida va Shohjahonning oldicha to'p. Voy, aldab qo'yishdi. Sarvar oshna bo'linglar. Murodjonda to'p. 7 A. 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 7 avval keyin chalish. 7 A. 7 A. 7 7 A. 7 A. 7 A. Hep Sardor. Sarvar to'pni tepdi va Murodjon tomonga ketdi. Shaxmatchilarga kerak emas. Kerak darasi oshna. Mancha bor, faqat to'pni videoga olyapman. Shtraf bo'ldi. Shtraf. Qo'pol o'ynamanglar bolalar. Og'abek oshirib bermoqchi. To'pni Og'abek oshirdi va Sardorga tegdi. Sardor ozcha. Kerak emas. Men senga sharhlamayapman. Videoga sharhlayapti. Bizni komandada outga o'tdimi? Biz afsuski bizni komandadan outga o'tib ketdi. To'pni Saidakbarga oshirdi va Saidakbarni oyog'idan. Endi Saidakbar olib qo'ydi, xatosini tuzatdi va Yo'q. Birinchi taym tugadimi уже? Outmi yoki shtrafmi? 4x oladi xolos, afsuski telefoni. Shtraf. Umidjon oshirmoqchi. Qanaqa? Nuraliyev Og'abekdan olsa shtraf. Sariq kartochka. Sariq kartochka? Wow. Menimcha. Ikkita sariq olsa chiqib ketadi. Да, конечно. Oh, Hop, Og'abekka Sardor aldab qo'ydi va Sardor oldi va lekin afsuski Umidjon, voy bala. Ibila nima qildi bu? Ne? Takror efirda hozir keyin ko'raverasizlar. Xohlasangiz takroran ko'rishingiz mumkin. Qanaqasiga o'zi yiqildi-ku axir. Napa. Endi bu videoni ko'rib hamma senga like bosish kerak. Da. Ustoz qochib turing, iltimos. Rahmat. Va Sardor birinchi shtraf muallifi. Voy, Sarvar. Bu out tomonda edi, ammo qaytarishdi. Bu o'yinni ko'rib tilim jinni bo'lib ketdi. Hozir golmi? Golmi? Yo'q. Menimcha gol emas. Sal. Vashida meni hozir kimdir to'sib qoldi-da, ko'rinmay qoldi. Men ham to'sib qolishdim. Voy, ustunga sen obunachilaring obuna bo'la qo'yishadi. Uzr, oradacha texnik nosozlik bo'lib qolib ketdim. Behruz o'yinda. Outga chiqarib. Behruz va outga chiqildi. Hali o'yinga chiqmaydi ekan, u Ahror edi-ku. Da Ahror. Zo'r Behruz. Zo'r. Va. Voy, saqqa. Tarafdan o'tmayapti, to'xtab. Yo'q. Sholg'omlar qochib tur, to'sasan. Demak, nima to'g'ri? 85 million sayt. Here we go. Bo'lmaydi. To'g'ri o'ynaydi. To'p uglavoyga chiqib ketdi va Sanchiganda o'lyapti. Qanday o'ynaysan endi? O'ynayman, yo'qoldi menim. Hozir varatali to'pni oshirmoqchi. Qimillatishmay o'tirma. Nimaga qatishyapti bular? Voy, bila o'yin boshlanib ketdi-yu. Davay, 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 davay. Qaqarashyapti bular. Shermuhammad qildi deb o'ylab kelasiga bir Bila 1x ga tushib qoldi. Hakimov Ilyosga o'zi birinchi sariq kartochka. Короче, B sinfda ikkita sariq, bizda 0 ta. Bizda bitta. Bitta bormi? Kimda? Sardorda. Nima, Sardor bitta sariq kartochka oldi. Sardor hali qildi-yu Umidjonga. I, as Sardornikimidi? Bizda bitta, ularda ham bittami yoki ikkiga bitta? Ularda ikkitacha bor. Va, Bizda ham ikkita. Qanaqasiga? Alohida alohida odam bor. Kirib ketganda. Qoldi ya. Xudoberdi qochib turib to'syapsan. Xudoberdi. Ha, yo'q, to'silmayapti. To'syapsan, men o't. To'silmayapti. Varatan sal to'sib qolyapti. Zo'r, zo'r, zo'r. To'p qatta, to'p qatta, to'p qatta, o ketyapti. Bilet. Domlaning ko'zi 28 x oladimi? Mani. Baratali orqaga qaytish kerak. Yaxshi, yaxshi. Men faqat to'pni ila olaman videoga. Nima, sani har doim qanaqa? Hey! Gol bo'lmadimi hozir? Xavfli vaziyat. Vaziyatdan chiqib keta oldi. 7-pasini. Himoyachilar. Bu endi birinchi taym lekin. Birinchi taym ikkiga bo'linadi, bu ikkinchi taym. Birinchi taym o'zi ikki qismga bo'linadi, bu hozir birinchi taym ikkinchi qismi. Ilyos kamchilik. Ikkinchi taym 50 to'pnochidan keyin. Gol bo'ldi deb Murodbey nima qilib tashladingiz do'stim? Va varata ochiq turibdi qanaqasiga? Emas. Og'abek turibdi-yu. Yo'q, Og'abekdan bitta orqa alda o'tkazib golsi bo'lasiz-yu. Bizni domlamiz ham shunday joyda biz bilan turib bermaydi. Men bo'lsa ham, domla nima yozyapti? Zo'r ahvol. To'qatdi. Akbar yaxshi. Sarvar bitta yarimtasini oyog'ini desa bo'lsa yaxshi bo'lardi. Ya bizga shtraf o'tadi-yu, sariq kartochka bo'ladi-yu. Bilmadim deb qolsa. O'sha zo'r. Yaxshi. Давай, давай. Nima bo'ldi? Out o'tdim. Out o'tdi. Aldab o'tdi, out ketib qo'yibdi. Bunday qilsang yaxshi Uloviga ketib qoldi. Bilmagan holatda uloviga o'tib ketdi. Behruzga oshirib. O'tiringlar deyapti. Uncha video to'smasin-da, iltimos. Shermuhammad o'tir. Siljib yurman. Joyim qani? Ahor, qara. Hop. Boshqa qo'sh bo'ldi как раз. Adakma, bosma. Yaxshi, shaha. Birinchi taym o'z nihoyasiga. Birinchi taym tugadi, ikkinchi taym 50 obunachidan keyin.